Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga to'y tantanalariga va bayram va oqshomlarga kiyishga mos bo'lgan chiroyli oqshom liboslarini taqdim etyapmiz. Ushbu ko'rsatilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram ссылкамni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram ссылкамni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali kirib, liboslarni razmer va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram, YouTube barcha sahifalarimning nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni nafaqat YouTube kanalimizga, balki Instagram, Telegram kanallarimizga ham joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatishingiz va o'zingizga yoqqan tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Теплые краски, дыхание ветра, новые образы, каждый момент. Шагай в своем ритме, живи ярче света, малини твой личный акцент. Ткани шепчут, истории льются, стиль начинается здесь. Малини стиль твоей мечты, онлайн легко, с доставкой любви. Малини мода твоего дня, по всему Узбекистану к тебе летят. Стиль начинается здесь. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.